Maar als ons dat van een surprise zijn lam is, was ons dat van. Maar jij ook al dat hele toe was gelegen begon. Rapper als de bus wat laat denk je, als dat van ne. Toch liever een kleine kerk geladen. Şunga jij ook dat maar kleren zijn toe was gelegen. Maar begon. Boshqacha tarzda ozda pavni bizni tabriklamoqchi. Qani ozma bo'larkin, kuzatamiz. Bular hozir narushina qilishdi. Ozda pavni xabari yo'q lekin. Sekin boramiz. Okeyimiz var şu gülle oluşlar geri. Hala şu gülümüz. Şu opamız için bana bak. Ortalarda sekiz ki olma. O gele gel toz kıyandık. Bana o sıkıcılarını kuramız. Selamünaleyküm. Yana bir var. Rahmat tabriklayman opajon. Umrizog'iz. Ana yana tabriklab qo'ying mana. Yana tabriklab qo'ying mana akamiz. Bular umr salomatlik, har doim shunaqa yosharib yuring. Yurtimizda xizmat qilib charchamay umuman har doim shu paxtaligi borganingiz ham oldindagi shijoat bilan xizmat qilish nasib qilsin. Yuzda ikir yuring. Eng yomon kuni shunaqa bo'lsa shaxsiy tarkib nomidan Ichki ishlar vazirligi nomidan sizni tabriklab qolamiz. Rahmat. Rahmat aka, rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling, charchamang yana bir bor. Rahmat aka.